Bo'g'iz ham bor. Ichini Ana 10. Ha, buni 30 o'raga qattiq sotildi. Ikkalasiga Yo'q, o'zi. Shuni oldimi? Qancha oldi ekan? Ha, bemalol kirib, turg'izib, bemalol kiraversa ekan. Endi ham boshlaymiz, akalar. Partiya partiyaga shundoqqina bo'lingan. Xudo xolasa, xohlagan partiyangizni olishingiz mumkin, и xohlagancha. Soni cheklanmagan, nechta olishingiz farqi yo'q. Bitta olsangiz ham sotiladi, 100 ta olsangiz ham sotiladi, xudo xolasa. Оптом narxlarda. Demak, boshladik. Qani ketdik. Hammaga assalomu alaykum. Sanjarbek uz kanali hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni. 7 dekabr 2025-yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchg'oy mahallasidamiz. Ya'niki Hamidullo ukamizni xonadoniga kelganmiz, fermalariga desak ham bo'ladi. Nomerlar ekranda bo'ladi. Qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram, onlayn savdolar mavjud. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz. Lokatsiyalari biz Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek Uzum nomlangan. Lotin harflarida yozasiz Sanjarbek Uzzi bir raqamini qo'ysangiz biz Telegram kanalimiz chiqadi. Xudo xolasa ukamizni uy manzil lokatsiyasini qo'yib qo'ygan, lokatsiya bo'ylab kelib, mana shu Hamidullo bilan shundoq qilib ko'rishasiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Hamidullo, Tuzimsiz? joningiz omonmi? Charchamayapsizmi? Qalaysiz? Rahmat, Allohga shukur. Aka, obunachilarga ham salom, musofirdagilarga ham aka. Xudo Rahmat. xolasa, mana mollarimiz kuvaldi. Nega shijoat yo'q? Shijoat joyida aka, xudo xolasa. Molla chiqib olsinmi? Molla chiqib olsin, yondiramiz aka, xudo xolasa. Ketdik unda, boshladik. Qaysi partiyadan? Mana bir boshdan boshlanadi. 7 Bir partiya boshdan, molimiz 7 bor. partiya Oxirigacha mollar bor ko'radi, ekan. xudo xolasa. Narxlari juda yo'lda aka. Bo'ldi. Qani Har endi bitta partiya adden chiqadi. Sonini aniq aytamiz. Chuh. И mollar har bittasini qulog'idan tortib dumigacha ko'rsatib, sizga taqdim qilamiz. O'zbekiston bo'ylab bir bosh olsangiz ham dastavkasi Ha, bosh mutlaq olib. bepul. Chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Bu yog'ini Qani haydovon qisib kelaver. muammosi yo'q dastavkadan xullas. Ajon mollar chiqsinchi. Sanab chiqading. Son aha. 5 Оптом olaman degan inson soniga qarab vijin qilib oladi, и shu holga bormaydi. 8 Ichidan sotib qo'ydimi, u yoq bu yoq degan narsa bo'lmaydi, xudo xohlasa. 10 Qani 20 ketdik ta ekan aka, Nechta? birinchisi. 20 ta. 20 bosh, a? 20 bosh ekan, birinchi Bo'ldi. partiya. 20 bosh, toshni 20 bosh. Ketdik. Haydavering endi. Aylantirib, aylantirib. Juda go'zal mollar kelgan. To'g'ri, hamma yoq narxi bilan, lekin hozir narxini ham sizlarga chiroyli qilib, Qani, arzonlatib, Qani ket. qo'yib berishga harakat qilamiz. Talashib, tortishib Qani sizlar ket. uchun. O'sha Kelar, haydor. sizlardan Haydor aka, faqat haydor. bitta xizmat, bitta Haydor. laykni bosib qo'ysanglar, Qani ket. chorvalar guruhlariga mana shunaqa buqa izlab yurgan ukalarimizga shunday O'sha haydor. podpisa qilib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lamiz. Mashalloh, boshladik. Haydadik. 20 ta birinchi partiya. Birinchi partiyaga Aylantirib, 20 ta. aylantirib hammasini ko'rsatib boramiz. San joni sog'lom, Sanjar aka. Muhimi aka yana bitta narsa. Hop. Yashirga javob xotirjam mollarimizni. Ha, uni vaksinani qo'ydingiz. Vaksinalari qilingan. Yashirga javob beramiz xotirjam Bo'ldi, xudo aka. xohlasa. Loyim. Bugun Bo'lmasin. odam rasxod qilmaydi. Yo'q, yashir bo'lib chiqqan mollarimiz. Ha. Tuzalgan. Tayyor, va sotuvga. Tayyor, sotuvga tayyor. Xudo xohlasa. Oladi Unda rasxodi yo'q. Umuman bo'lmaydi endi bu yog'iga. Mana o'ynab turibdi jonivorlar, qonlari chiqqan mana. Xudo xohlasa. Yeb ishlari zo'r. Yeb qonlari ichishiga chiqib hammaga turadi. garantiya beramiz mollarni. Hamidullo boshladimi uni narxini? Xo'p, narxlari aka birinchi partiyamizni narxlarimiz 21 milliondan boshlanadi. 22 million so'mgacha aka. 21 million so'mdan boshlanib 22 million so'mgacha. 22 gacha. Aha, shunday. Son Bitta 20 bor. joygachi Bitta joyga aka hammasini bir joyga olaman degan odamga aka 20 million 700 ming so'mdan aka O'zbekiston bo'ylab dastavkasi aytilgan yetkazib narxdan ham pastda qilib yuborasizmi? qilamiz aka yana xudo Yo'q. xohlasa. Ha, yana xudo xohlasa yana kelishamiz aka bir joyga mana shu Ha, 20 kelishadigan joyimiz ham bormi? yana bor. Video bo'yicha ko'raveradi aka, uyga yetib boradi. Dastavkalarimiz yurib turibdi. Bugungi moment aka Buxoroga, Samarqand, Xorazmga mashinalarimiz bor. Ha, Voha To'lay tomonga deb polni turibdi. mashina bor. Ha, to'lsa aka xudo xohlasa chiqib ketadi. Xudo xohlasa to'lishi bilan Aha. tepaga Voha tomonga qarab chiqib ketadi. Demak, Buxoro, Xorazm Bitta olganga ham aka ancha 10 taga ham ketaveradi. Tog'ni tepasi Mana tomoni. mollar sifatini ham Tez ko'raman. aloqaga chiqinglar. Sizga ham o'sha mol bugun Mollarimiz agar to'liq Rossiya, Алтайский край aka. Chergani mollar aka. Ha, rosa. Qarang, agar Hamidulla bitta joyga olib qo'ysa hammasini, sirasi chiqib ketadi. Sразу aka shunday oladi, hozir ko'zini oldida chiqib ketadi aka. Mashina topildi-yu, onlayn savdolar mavjud a? Onlayn savdolar mavjud. Barterlarimiz yurib turibdi, Sanjar aka. Ha? Barterlarimiz Nima bor. barter, nimaga? Mashinaga barterlarimiz bor aka. Uygachi? Ha? Uyga. Yo'q, uyga hozircha uy sotish yo'q. Uyga nima qilamiz, to'xtab qoladida. To'g'ri. Uyga bormi aka, boshqasiga kelishaveramiz. Yangi mashina bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Bitaveradi aka. Yangi mashina bo'lsa, u rusumini farqi yo'q, a? Yo'q, rusumini Range farqi yo'q, Rovermi qizig'i yo'q. yoki K8mi? Yangi mashina bo'lsa bo'ldi, olaveramiz. Bo'ldi, bular Kelishgan holda. kirgizamiz, ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz. Ketdi. Ikkinchi partiyamiz, akalar. Bular xunajinmi? Xunojin aka. Ha. Zotga ham, go'shtga ham qilishsa aka, zo'r bo'laveradi aka. Soni 10 bosh. Ko'p emas. Bitta pochka. Bitta pochka aka. Soni 10 bosh. Soni 10 bosh Bitta aka. pochkaga olaman deganga, xudo xohlasa Masalan, xunajinlarimiz. zot qilishsa ham aka, zot ko'paytiraman desa ham bo'laveradi aka. Mana go'sht yo'nalishiga boqib yuborsa ham bo'laveradi. Hamma yoqqa to'g'ri kelaveradi ekan. Juda yaxshi. Mollar. Haydavering endi aka, bitta turmasin. Greenford semental emas aka. Greenford xunajinlarimiz 10 bosh. 10 bosh. Xudo xohlasa o'ta ham Haydab. go'zal. Toza Greenfordlardan yiliga bitta bola olaman desangiz ham aka bor yoki olib borib turib, bo'doschilikka boqib yuboraman desangiz ham, xudo xohlasa mana 10 bosh. Ajoyib narxlarda qilib berasan bularda. Pullari o'ta yengil. Nechi pul endi 10 ta ekansiz? 10 tasiga ham aka. Ha, Aka, bitta mabodo bitta joyga olsa, Sanjar aka. Ha. 16,5 milliondan bitta joyda berib yuboraman. 16 dan berdingizmi? Hammasi bitta olgangami? Ha. Bar ketdi. Barakasini Aka, terib olaman desa 15 milliondan Hop. 18 milliongacha aka. 15 million so'mdan boshlanib 18 million so'mgacha aytilyapti. Aytilyapti. Hammasi bittasi 16 milliondan mana O'zbekistonda доставка shida ketaveradi aka. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Vijing. Tekin aka. Hozir. Vijing. Vijing. Barakasini bersin. Ketdi mana. Ikkinchi partiyamiz mana, xudo xohlasa akalar. Aka, Tezda joyiga gap qilib qo'yamiz. mana nima deydi? O'sha aytganingizni nasl olaman desa ham zo'r. Juda bo'rdoq qilishga bo'lsa hamma yoqqa manzur bo'ladiganlar. Ketaversin. Xudo xohlasa ketaversin. Ikkinchi partiyamiz Vijing kirib ketib qolyapti. Aka, Bitta joyiga bekor Xudo bo'lib ketdi xohlasa. mol. Kelaveradi aka. Qarang. Aha. Yana pul so'raymanda. Ye. Yedim, yemish. Ye. Yemas. Aka, ey. Odamni yuzi oftobdan siz kelib olib 16 milliondan 1-2 so'm xayr qilib berib qolsa nima qilasiz? Bilasiz, bizda ish bitaveradi aka, maqsad. Ha, Olaman bilamiz, degan a. odam kelsa, maqsad menda yuragi tars bo'lsa aka, vijing ishi bitadi aka, tamom. Ye, joningiz sog' bo'lsin. Mana shunaqa deng uka. Aka, ish bitadi. Vijing desangiz bo'ldi. Ish Vijing bitadi. tars aka, bozda Bo'ldi. bilasiz. Xudo xohlasa. Maqsad olishsa bo'ldi. Bo'lmasam vijing bu yoqqa ham. Давай, chiqaring. Haydaring ashyoqdan. Boshla. Uchinchi partiyamiz, xudo xohlasa sanab Uchinchi chiqaring. partiyamiz kattaroq partiyalar aka. Ha, bular Kattaroq kattaroq. yemga tayyorlardan xudo xohlasa. Hali sementallarimiz hali endi chiqadi. Videoni oxirigacha Şey, ko'rib tursangiz, kirib partiya qo'yaman. partiyaga bir boshdan kelyapmiz. Xo'p. Ha, baquvvatroq ekan tagilarga nisbatan kelar. Haydang, haydang. Chiqaversin, chiqaversin. Olib boradi Hamidullo bunaqa endi. Ichki tashqi parazitlarga pitgan. Bo'ldi, tamom aka. Yashir bo'larmikan, molimga qo'shsam bo'larmikan deb o'ylanmaydi-da. Tars Xudo olib boradi. Vijing molni baqaveradi qo'shib. Yashirdan ham boshqasidan ham qo'rqmaydi aka. Bo'ldi. Расход yo'q. Расход yo'q-da, xullas. Chetganizga bitta bitgan narsaga nimasini parazitlarga nima qilib qo'yadi, bo'ldi. Juda yaxshi. Demak, boshladigan. Soni nechta bo'ldi? 25 bosh soni. 25 ta bunisi. Uchinchi partiyamiz 25 bosh. Hurmatli ukalar, 25 tasini hozir sekin gaplashamiz. Nasib bo'lsa, jonivorlar. Qani, Haydadik, ikkita, o'sha yoqqa, katta tepaga shoxlisi haydadik. bor ekan. Bundan tashqari hammasi to'qol. Ikkita kattasi bor, Sanjar aka. O'sha ushlab qolyapman-da hozir. Ushlab qoling. Mana ushlab qolgan aka. Katta Qosim. Ana Qosim, Qosim. Ikkalasi отдельно. Отдельно qolaversin. Ikkalasi nechi pul? Ikkalasimi 23 milliondan kam bo'ladi. 46 ga. 46 million kam bo'ladi. Rosa yopishsa 44 ga berasizmi? Yo'q, 44 ga emas, 45 ga beraveraman. 45 ni o'tib berasiz, o'tib berasiz. 44,5 millionga mana olib. To'xtab turing, musofirdan telefon qilsa 44 ga borib aka mana. Joningiz sog' bo'lsin. Ana eshityapsiz, agar mabodo musofir yurtdan telefon qiladigan bo'lsangiz, 44 million so'mga vujing. Ketaveradi aka, muammosi yo'q. Ana bo'lmasa, ba'zi Vallahi. boqadigan xudo xohlasa. Tayyor. Tayyor, Xo'p, a? bu partiyamiz 25 bosh soni boshlang'ich narxi 21 million so'mdan 23 million so'mgacha. Ha, boshlang'ich narxi 23 million so'mgacha. Oldi. Oldi. Bosh 23 endi o'sha ikkita ikkalasi, katta qolganlari 22 milliongacha aka bu partiyamiz. Hammasi bitta joygacha. Hammasi bitta joyga ham aka. Ha, qo'yib 21 million so'mdan mana ketaveradi aka. Hammasi bitta joyga. Ikkita shoxli ham ketdi. Ikkita shoxli ham 21 million so'mdan ketaveradi mana. Bir barakasini bersin. 25 bosh aka. Bugun da ishlar 5 bo'lib ketib qolyapti-yu. Xudo xohlasa. O'shancha bugun tuman tushmabdi-da bu yoqqa. Ha, bizga tuman tushmadi. Sabab shu aka. Yaxshi. Eshitdinglar akalar, 21 million so'mdan доставка si O'zbekiston bo'ylab xudo xohlasa bu jinga Vohaga olgan odamlarimiz bugun ketadi, xullas aka. Mashinasi tayyor. Tayyor turibdi tashqarida. Tashqarida. Mashina tayyor turibdi. Tas Olsa ketaveradi bor, akalar. tas. Faqat shosh telefon qiling, ikkalasiga 40 turib ketdi. Ha, agar mabodo ikkalasini olaman deganga. Ichidan bir 6 ta tanlovsini necha bilan berasiz? 6 ta tanlov olsammi, 21,5 milliondan olaveradi aka mana. 21,5 million. 21,5 million. Ichidan 6 ta tanlov oladigan bo'lsa, bilaveradi xudo xohlasa. 10 ta tanlov olsa-chi? 10 ta tanlov olsam 21 milliondan ketaveradi aka. Vijing. Tars. Tas. Unda hammasini olsa 21 dan yana o'tib berasiz. O'tamiz aka, o'tamiz. Xudo Chiroyli o'tib berasiz. Chiroyli xudo xohlasa o'tib Ana beramiz. shu kulib turib o'tib berasiz. Ha, aka shunday. Xudo xohlasa. Давай, ketdi mana. Ketdi. Maqsad ish bitirish aka. Loyim. Kelsa bo'ldi, ish bitadi bu Xudo yerga. xohlasa aytganingiz kelsin. Haydanglar. Ketdik endi. Ket. Sementallarga navbat aka. Endi. Sementallarga navbat. Rossiyskiy sementallarni zo'rlarni aka. 4 partiya, xudo xohlasa. 4 partiyamiz. Soniga 30 bosh. Soniga 30 bosh. Aha. Chiqsin. Haydaveringlar. Soniga 30 bosh xudo xohlasa. Chiqavering, haydang. Haydavering. Chiqing, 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 chiqing. Chiqinglar. Tanjoni sog'lom birinchi o'rinda xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Loyim. Sekin tashlashaveradi aka, mana sekin chiqishib berishyapti o'zi rosa. Bemalol, O'sha bob bo'lib chiqyapti-da o'zi. a? Mana shu yerdan turib to'g'ri aytishdi. Hamidulla rost ketdi gapirishdi. Mana shu yerdan xohlagan mozingiz qilib skrinshot qilsangiz ham bo'ladi. Aniq. Bu partiya emas, любой partiya. Любой partiya. Bitta chiqishini olib turdik. Soniga 30 bosh aka. Onlayn savdoga qaysi nima yoqadigan bo'lsa, o'shani Bizda onlayn savdolar bor. Haligi nima emas. Molimizga ishonamiz aka. Bo'ldi. Domlaga o'xshab aka kelib olishsin deyilmaydi aka bizda. Bo'laveradi, Onlayn savdo. xudo xohlasa. Xotirjam. Xotirjam. O'ylanmay. Bo'ldi, o'ylanmasin xotirjam. Haydadik mana shu Nurni aka tepaga haydadik. Haydang, haydang, Haydang. haydang, haydang, haydang. Chuh! Tepaga deganda bu yoqqa aytilyapti. Yana noto'g'ri tushunmanglar. To'g'rimi Hamidullo? Ha, yo'q, bu Tepaga yoqqa, deganda bu yo'q, tomonga narigi aytilyapti. tomon deyiladi. Ha, yana Endi buni ham so'zi ko'p bu. Tepa, past deydi birov, yuqori deydi hamma. O'sha noto'g'ri tushunmanglar endi. Ha, har bir odam tepaga haydaydi ekanda Ha, demasin-da. balandga haydaydi degan Ya ma'noda просто yorug'roq shu taraf. Haydardik. Bu tomonga suvga yopishib olyapti bular. Hamidullo narxlarni ayting. Narxlari aka 21 dan bularimiz narxi ham Hop. 23 million so'mgacha bularimiz narxi ham shunday aka sementallarimiz. Boshqatdan ayting mana shuni. Boshqatdan ayting oldin. 20 million 500 dan 22 milliongacha mana aka. Yep. Hali qarangda bob Ha. semental deb hali odamlar semental bor ekan 28 million 25 Ha. million. Bizda unaqa emas, semental narxi ham arzon aka. Joningiz omon bo'lsin. Agar qo'yoq suyug'i bitta joyga bo'lsa-chi? Qo'yiq suyugami Ayting. 20 million 500 mingdan yana xayrni qilib beraman. Yana hayron qilib Yana xayrni qilib 20 dan ketdimi 30 tasi? 20 million 300 ming so'mdan man 30 tasiga pul 300 mingni xudo bersin. 20 millionga qo'shadi, uka mana shu senga desa bo'ldi aka. Mana ketaveradi aka. 20 10 million ming qo'sh. qo'shsa nima qilasiz? Aka qizig'i 1000 so'm qo'shganga qo'shib bersa Gap yo'q lekin, mashalloh. Haydang mana, ketdi. Gap yo'q. Haqiqiy mujikcha ish bo'ldi akalar. Bitta qaytarib oling aka. Ketdi o'sha yoqda. Sementalidan aka, bugunda ham. Haydadi. Sementallar bo'ldi akalar. O'ta go'zal bo'ldi-yu. Bah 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 bah. Tanlab olishga 20,5 dan 22 milliongacha. Haydadik, haydadik teparoq. Haydadik. Bitta joyga muhim qattiq ish bo'ldi lekin. Tez telefon qiling. O'ta tez. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'sha haligi Tak, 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 o'tgan tak. safar aytyapmiz Sanjar aka. Bah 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 bah. Ey! Mashalloh. Sanjar Yomon aka. bo'ldi. Labbay. Narxni solishtirib kelaversin deyapmiz. Aha. O'shanda gap aka, bemalol mana mol bizda emas. 10-15 ta mol ko'rib, aylanib keladi aka, yana aytilgan narxdan tushib beraman aka. Ye joningiz omon bo'lsin. Rahmat. Qani ketdik endi keyingi partiya. Ket. 5 partiyaga navbat akalar. 5 partiyaga Gerenfordda qora qizillardan aka, jingalaklilardan. Standart paketimiz aka bu. Standartidan ha. Standartlar. Yaxshi barakasini bersin. Chiqolsin, chiqolsin, chiqolsin. Soni 25 bosh aka buni ham. 25 ta. Juda yaxshi. Soni 25 bosh akalar. Haydadik. Yur yaramaslar. Ketdik. Bular nagilarga nisbatan kichikroq ekan. Kichikroq unga qaraganda aka, lekin ellikroq bo'lib qolar aka. Ha. Bir xil qilib ajratib qo'yishgan. Endi soti bir xil bo'lmasa ham, soch orasida mana Mickey Mouse yuribdi. Mana qaysidir rossiyskiyga qaysidir qo'shilganmi? Shunaqa endi haligi nima deydi, bo'ylari bir xil qilib, nimasiga qaratib qo'yganmizda. Keyin odam bo'yiga to'g'riladi. Ha, keyin odam kelsa, necha pullik mol desa borda. Xudo xohlasa. Bular necha puldan Hamidullo? Xo'p, bularimiz 20 milliondan, pullari Hop. 21 million so'mgacha bularimizni. 20 milliondan 21 milliongacha. Ha, Bitta shunday. joyga shunda Bitta joyga bular 20 dan past aytingchi bitta. Yo'q, 20 dan emas, 20 milliondan ketaveradi bularimiz. O'tib berasiz baribir. Yo'q, Haligi gap. o'tib Haligi gap. O'tib bersak bo'lmaydi aka, 20 million 500 deganim bo'lmadi. 20 million so'mdan pul sanaydi, Haligi xudo gap, xohlasa. uka. Yo'q, endi aka 25 Odamning yuzi oftobdan issiq bo'ladi, o'shanda zo'r bo'ladi. Babar aka mana. Ishi bitaveradi. 30, xo'pmi? Bo'ldi aka, Xudo xohlasa, 25 biz boshga. Yomon go'ndirib qo'ydim. Tanlab olishga 20 Akalar. milliondan 21 million so'mgacha aka Yo'q, mana. Tanlab olishingiz bizga kerak emas. Mana o'zi zo'r bo'ldi hozir bizga. Qo'yoqsi yo'qqa ish yaxshi yo'q qoldi. Ay, Mashalloh. Ish Haydadik. yaxshi bo'lib qoldi deganda, akalar, qo'yoqsi yo'qqa arzon narx bo'lib qoldi. O'shaning uchun emotsiya boshqacha bo'lyapti. Bitta joyga zo'r bo'ldi. Dastlabkisi ham ichida vaksinalar bo'lgan, Xotirjam. yaxshi bashar bo'lmaydi. Xotirjamlik bilan inshaalloh olib borib berishadi. Bitta burib beringlar mana shu mollarni. Xudo xohlasa. Eng qizig'i, Sanjar aka, haligi dastlabkini eshitsalik, ko'p joyda eshitib qolyapmizda. Biz mana shu vodiy bo'ylabga ikkita uchta olsa deyapti. Bizda unaqa bo'lmaydi aka. Dastlabkini qo'ymay aka olishaveradi. Ikki kishi bitta olsa ham boraveradi aka. Dastlabkida umuman muammo bo'lmaydi. Bo'ldi. Shunday bunday bu yoqqa bu yoqqa. Tekin kamiga. Hali bunday yoyildi-ku, mana shunday. Давай, haydavering. Bo'ldi, bular kirib ham ketaversin. Ketdik. Soni 20 bosh. Soni 20 bosh. Bitta bonusi ham bor. И bonusi ham bormi? Bonusi ham bor aka. Xudo xohlasa. Bitta bonusi ham bor mana. Abrorjon faqat mehmonlar bilan band, a? Abrorjon? Kelgan mehmonlar bilan. Yaxshi. Tanjani sog'lomidan kerak deganga kelaveradi aka Eng mana. Kichkinasi mana shu partiya. Mana shu partiya oxirgi partiyamiz bu. Bo'ldi, baraka. Oltinchi partiyamiz bu. Vo, uni qarang. Hayda, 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 hayda. Hayda, hayda, hayda. Ha. O, qalaysan, o? Yaxshi. Voy yaramasi. Bekatay. 2 oylik mana shu mol aka. Mana Ha? xuloda tug'ilgan sana nimalarigacha bor hammasi Voy aka. mashalloh. Yurish qarang buni. Poni ekanda, poni. Poni, poni. Juda yaxshi. Bunga sherik ham bor shekilli. Sherik ham bor, sherik. Xo'p, soni 20 bosh. Xo'p. Pullari o'ta yengil. Nechi pul endi pullar? Mana shu bonusiga Xo'p. hammasini xudo xohlasa chiroyli qilib olingan kelishtirib beraveradi. Unisi boshlanadi aka, 14 millionga bitta buqa beraman bu yerda. 14 millionga. 14 million. Bitta o'shani. Bitta buqani. Ana ponichi, poni. Ha? Poni. Sherik qilib yuboring ponini. Yo'q, poni sherik bo'lib ketmay qoladida. Ya bo'lsin endi, nima qilibdi endi? Abrorjon. Qolgani Ponini sherik qilib yuboraylik tepani. Qolgani boshlanadi aka. Kulasizda, ha deb yuboring. Haydadik. Ikki kishi bitta o'ylasa yaxshi bo'ladi. Qolgani boshlanadi aka 17 milliondan 19 milliongacha. 17 millionga mana shuni qilib beraman, ponini qilib Ma beraman. poninimi? Ponini 17 millionga qilib beraman. Ikkovi shunda 16 milliondan bo'ladimi? 15 dan bering. Yo, 16 milliondan bo'ladi-da shunda ikkovi. Bo'pti, 15 dan bering. 16 milliondan shu ikkovini qilib beramiz. 15 dan kelasin. Xo'p, soni 20 bosh, agar mabodo 20 bosh bitta olgan aka, Ha. chiroyli qilib 18,5 milliondan bitta bo'lsa Qo'yuqsi yo'qmi? Qo'yuqsi. Oldin nechi pul dedik? Oldin 19 million dedik aka. Ha. Xayrni qilib beramiz aka. Hali ham poni bilan mana shu Mickey Mouse'da. Hayolim. Hayolim 16 milliondan shu ikkovi ketaveradi mana. 15 dan berasiz. Ya bunisini 15 ga, unisini 16 ga qilib beraman mana. 31 millionga pul sanaydi ketaveradi. Siz baribir o'sha ketmoqchi. Ya. Bu rosa haribman ekan, ha? Yo, men 32 dedim aka, 31 million dedim mana. 30 ga berasiz, bo'ldi. 1 million xudo bersin, uka. Bo'ldi aka, telefon Musofir qilsin. telefon qilsa, Musofir. Mana qarang, sog'lomligini Bitta musofir telefon qilsa nima qilasiz, uka? Musofirdan qilsa qilib beraman aka, xudo xohlasa mana. Bitta aka ikkovini Mana mana. shunaqa deng, uka. Musofirlar Mana. hurmat qiladi. O'zingiz ham musofir deb ko'rdingiz-ku. Qancha qancha. Mana Bo'ldi, janob. kirib ketaversin. Onalarga shunday o'tib ketamizmi? Aha, Ketdik. ketdi. Xitoy devorni oching eshigini. Bo'g'ozlar bor, akalar. Mazza qilib yotibdi bular. Soni Ha? 8 bosh xolos aka, 8 bosh. Bular naq bo'g'ozmi yo endimi? Yo'q, naq bo'g'oz aka mollarimiz. 2 nima oylikdan bitta bu? Ha, do'ma sotilgan mol u. Ya, Просто bo'ldi, yangi bo'ldi. ketish kerak Andijonga. Tushunarli. Bu sherik kerak bunga. Ha, Andijonga ketish kerak, shunga hozir bu yoqqa o'tkazib qo'ygandik. Cho, tur Juda jo'na. yaxshi. Bo'g'ozlarimiz aka 2 oylikdan 5 oylikgacha bo'g'oz aka bular. 2 oylikdan 5 oylikgacha Ha, bo'g'oz. soni 8 bosh mana hozir turish. Hop. Tur jo'naba. 8tasi bitta joyga gaplashib qolaylikmi? Ha, gaplashmay qolamiz. Xudo xohlasa 8 dan bir joyga olib qolsam aka, Ha. una 20, 30 million, 40 million narxlari yo'q. Hop. 8tasini bitta joyga olsa aka 23 million so'mdan pul sanaydi ketaveradi aka. G'ijing. Tarz ketaveradi. 23 million. Tiz. Agar mabodo tanlab olishga bo'lsa, mana 25 millionni tanlab olaveradi aka. Bo'ldi. 4 ta 5 oyligi bor aka. Aha. Qolganlari aka 4tasi 2 oylik aka. Mana semental xunajinlar, akalar. Orasida bunaqa gibridlar ham bor, lekin semental bular, ha, o'zingiz bilasiz, semental baribir jicha gibridlashib qolgan taqdirda ham sut beradi semental. Sut beradi. Ham sut, ham go'sht o'ynashib. Bittadan bola olib xohlasangiz yemga boqib yuboring. To'g'rimi? Yutkazmaydi shunda ham aka. Lekin bular hammasi birinchi qorindan. Birinchi qoringa aka, xudo xohlasa. Oh, yana o'ta yuvosh ekan janavorlar. Tanlab olishga bo'lsa aka 22 dan 25 gacha tanlayveradi. Hammasini bitta bo'lsa 23 dan hayırni qilib beramiz. Xudo Ey xohlasa. barakasini bersin. Ketaveradi mana aka. Rahmat Hamidulloh, xursand Xotirjam. bo'ldim. Salomat bo'ling. Hurmatli ukalar, har bitta partiyani adden chiqardik. Qayerdadir xato qilgan bo'lsak, oldindan ming bor uzr. Endi kamchilik xato bo'ladi hammamizda. Balki maqtab olgandirmiz, boshqa qilgandirmiz, lekin kelib olishingizga arzigulik narxlar bo'ldi. Xudo xohlasa, keyin bo'limda bitta olsangiz ham доставка sini qilib beramiz deb chiroyli qilib qilib berishyapti. Oqsil bo'lmaydi, bir so'm расход i yo'q. Alhamdulillah. Shunday aka, sog'lom mollar kerak deganga kelaveradi aka. Uzoqdan kelib, 1-2 soat dam olib olaman desam, sharoit Sharoit qilib bor berasan. aka, muammo yo'q aka, o'taveradi aka. Xudo xohlasa. Oson olmasa. Oson olmasa aka, mehmonimiz bo'ladi aka, xudo Iloyim, xohlasa. Joningiz omon bo'lsin. Kelaveradi aka. Rahmat, Hamidullo. Salomat bo'ling.